bu safargi postni oxirigacha ko'rmasdan o'tkazib yubormanglar o'rtoqlar, chunki o'sha hit parad bo'lib sotilgan, bir haftada polni tugab ketgan sumkalarimiz yana повтор kirib keldi. Narxlarini o'sha 99 ming qilib qo'ydik. Bu yerda Yesel brendining har xil sumkalardan olib kirganmiz. Mana ranglarini qaranglar. Qanaqa zo'r, modniy turadi. Buni o'zim demishogi ham bor, bunday ilvoseli ham bo'ladi. Har xillaridan mana bu modelini qaranglar. Endi aynan shu brenddan har xil ranglarda, har xil modellarda, har xil rasvetkalarda olib kelib, hammasini narxini. Buni optim narxi ham 99 ming emas o'rtoqlar. Shunga alohida e'tibor berasizlar. Bemalol любой joydan solishtirsanglar ham bo'ladi. Hech qayerda bunaqa narxda sumka topolmaysizlar. Bu brendnikini aynan. Buni ranglarini ham ko'rib olsanglar bo'ladi. Bu model mayli. Endi mamtikini bitta ko'raylik. Nima deyapti? Mana sumkalarimiz bilasizlarmi? Buni bir oy kutdim yana повтор kelishini Xitoyga urib qo'yib tasavvur qilsizlarmi qizlar? Endi sizlarga buni bomba qilib skidka qilib bermasam bo'lmaydi deb hamma modelini 99 mingga chiqarib olganmiz. Mana bu model bemalol ko'rib olsa bo'ladi. Bitta daftaringlar bemalol sig'ib ketadi o'rtoqlar. O'z bitta daftar olib borasizlarmi, yo'qmi? Mayli, unda mana bu modellarni ko'rsatib o'taman. Aynan shu brenddan yana вообще необычный qizlar. Bunichi narxlari вообще sutagan 99 ming so'm. Mana bu modelni qaranglar endi. Hammasini 99 mingga xarid qilsanglar bo'ladi. Nishoysdan kelib, mana ranglarini ham ko'rsanglar bo'ladi. Bu yerda ham Yesel, bu yerda ham xullas hammasi mana shu turgan hamma sumkalarimiz 99 mingdan kelib olib ketsanglar ham bo'ladi. Xohlasanglar dostavka xizmatlarimiz ham mavjud. Shoshilinglar, bunaqa skidka bir haftaga yetib bormasa kerak уже.